ishlab chiqarish mexanizmlari buzg'unchilikqa uchragan. Hamma ish izdan chiqqachqa kundalik buyumlarni normaliq ta'minlashga boshladi. Hamma narsaning beliti bor edi. Namratchilik yurtni qoplashga, yana bir qitimliq ochorchilik kelishga zamin hozirlanmoqda edi. Bu yillarda unchilikmi kichik emas bo'g'iytingiz herhalde. Bularni xotirlayalaysiz-ku deyman. 70-yillarning beshida bizga zarba berish, uchga qarshi turish harakati boshlanib, burunqidek ko'chalarda sazoyi qiladigan, yig'in zallarda shira ustida do'ng'aytib qo'yadigan ishlar paskaraga tushdi. Shundaqla odam tanlamay hammaga qora qo'yiq zarba berishmi pasayib, endi bizdeklarni ilg'inib qoldik. Muallimlar, boshqa kadrlar normal ishlarga boshladi. Ilg'inib qolgan dushmanlardan bo'lsa, ilgirkidan qattiq hisob elinishga boshlandi. 1970-yili Ürümchida Uyg'urlarning munavvar o'g'illaridan 29 ga bir qitimdala o'lim jazosi berilib, darhol ijro qilindi. Ba'zi kishilar qavrini sanabdi, ammo qavrilar 29 emas, 30 chiqibdi. Aslida dal shu kunlarda Muhammad Iminov harbiy doktorxonada zaharlab o'ldirilgan ekan. Iminovni eng oxirgi qitim ko'rgan Uyg'ur o'sma kasalliklar doktori Nur Muhammad demiş. Uni kinoxonada o'yin ko'rayotgan yeridan chaqirib, mashina bilan harbiy doktorxonaga olib beribdi. Avval uningga bir kasal bor, ko'rib baqsan, boshqa ish yo'q deyilibdi. Aslida Inmo butunlay Xitoylarning qo'lida ekan. Hech qanday so'zga javob bermaydi ekan. Doktorlar gap so'rasimi indamaydi ekan. Şoňa bir Uyg'urga gap qilamdi qandaq degan xiyol bilan Nur doktorni chaqirgan ekan. Nur doktorni kasalning yeniga akirishibdi. Bu kasal Iminov ekan. "Men kasalingizni ko'rgili keldim", debdi u. Doktor uning badanlarini ko'rib qo'rqib ketibdi. Badanning yuzi ko'rgisiz darajada ekan. Qiyin qistaqning dahshati birla qarashda bilinib turdi ekan. Nur doktor bu dahshat oldida o'zini yo'qotib qo'ydi. Ko'ziga yosh tiqilib hech narsa ko'rolmay qopti. "Meni davolashdan hojat qolmadi", debdi Iminov doktorga. "Davolayman deb avormi bo'lmang. Endi meni saqaytib bo'lamaysiz. Yaxshi kasbingiz bor ekan. O'z xalqingizni obdonroq ko'ngil qo'yib davolasangiz bo'ladi. Men davolagandek bo'lasiz." "Nima deyishyapsizlar?" debdi Xitoylardan biri gumon bilan. "Meni nimaga kelgandinglar?" debdi Nur doktor. "Kasal ko'rgili keldinglar. Men kasalning ahvolini so'rashim kerak. U menga ahvolni aytishi kerak. Gumonlanadigan bo'lsanglar, nima ishga kelisizlar?" "Uning nima da'vatganligini bizga degach ishingni qilayver." Natijada Iminovning o'zi degandek, uni davolashning foydasi yo'q bir vaziyatga kelgan ekan. Iminovni zaharlab o'ldirgan harbiy doktorxonada tutilishida balkim boshqa sabablarmi bo'lishi kerak. Iminov Xalq partiyasining raisi edi. Sobiq Milliy armiya va sobiq Sharqiy Turkiston Jumhuriyati kadrlari ichidagi xeli ko'p odam bu partiyaning a'zosi edi. Bu mezgilda Xalq partiyasining Janubiy bürosidan Oxunov Qashqarda bir cho'ng qurolli qo'zg'olon tayyorlagan edi. Bu qo'zg'olonga Qashqarda turishliq Xangdi atliq polki, Milliy armiyaning eng oxirida qolgan 3 polkidan birisi 3-polk qurol ta'min etgan edi. Agar qo'zg'olon muvaffaqiyatli boshlansa olsa, bu milliy polkmi qo'zg'olonda ochqushliq rol o'ynaydiganligi mo'ljallanadi. Bu chaqda hukumat apparatlari, palach, hatto saqchi, taftish, sud qatorliq adliya tarmoqlarimi to'pqa tutilib, palach qilib qo'yilgan bo'lg'ashqa, qalaymaqonchilik, to'g'ach o'g'irlashga bekmi bo'lib keladi. Ammo nimaligi bo'lmasin, askarlarning mexanizmi unchavala palach bo'lmagandek qiladi. Balkim bu harakatlar harbiy istixborotning ko'zidan qochmagan bo'lishi kerak. Uning uchun Iminov harbiy rayon ichida qamalda tutilgan bo'lishi cho'qim. Bu kommunistlar istilo qilgandan buyanqi eng cho'ng qurolli qarshilik tashkillash bo'lib hisoblansimi, hech qanday amaliy harakat boshlamaydi pash bo'lib, ketishga majbur bo'lgan edi. Ular qechib Atush noyisiga tava Qorajul yezisining Kangral degan yerdagi yo'lg'unliqda Xitoy armiyasi tarafidan yo'qitildi. Ana shu Gong, Jian, Fani pochaqlab tashlaydi. Gong degani saqchi darisi,
Jian Təftiş Məhkəməsi, Fa Sot Məhkəməsi degan şuar hüküm sürgen yıllarda bu orunlarda işleydiğen kadrlarının hemmisi türmelerge qamalgan idi. Qamalganlardan bir munçaları özünü öldürüp elişti. Mana şu cinayetinden qo'rqib o'zini o'ltirib oldi deyildiganlar ichida bizning Xalichamning ismini ko'rib qolgan edim. Bu o'zini o'ltirib elishlarning siri keyinmi hech yo'riqlikqa chiqmadi. Hamma yani harbiy idora qilish deb harbiy ofitserlar kelib boshquradigan bo'lishdi. Keyin maktablarga dehqon ishchilarning vakillari rahbarlik qilishga avatildi. İmtihan berishni rad qilganlar, oq qog'oz topshirganlar qahramon deb madhiyalandi. Bu kadar müthiş bir işni dünya bo'lgandan beri ko'rmagan bo'lish kerak. Lin Biao'ning chetga ketishi, Lin guruhidagilarning yo'qotilishi bilan vatanimizdagi Xitoyning cho'ngi bo'lgan Long Shujinmu Lin Biao'ga chetishlik bo'lib yo'qoldi. Sayfiddin ataqda 3 cho'ng huquq, partiya, armiya, hukumatga ega bo'ldi. Long Shujin davrida Xitoy millatchiligi shunchalik avj oldirilganki, bir Xitoy boshliqqa hol aytib kirgan Uyg'urga bar Sayfiddinga ayt deyiladi. Bir yo'lovchi yo'lda mashina to'sib turgan bo'lsa, Xitoy shofir uningga "Aqamda bir o't yosh bosgan mashina, say bosgan mashina, buningdagi Sayfiddinga ishora edi. Kelyotidi, shu elvoladi" deydi. Bu taki tövendeki bir dehqonga odatdagi bir Xitoyning mudaydig'ini bo'lib qolgan edi. 1973-yildan boshlab joylarda shapograf basmaliq adabiy jurnallar paydo bo'lishga boshladi. Tarim jurnalimi ismini o'zgartgan holda nashr qiling'ili boshladi. Bu mezgilda kommunistlarga bakrak yarab kelgan, har qachon e'tiborlangan, faqat bu qitimqi harakat bakchakdan eshib ketgachkila palanda bo'lgan sadoqatman andiblar asli xizmat o'rinlariga kelishgan edi. Agar muhim vazifalardagi cho'nglari texnichi lagerda masalasi hal bo'lmay qolgan bo'lsa, ularning vazifalariga burun ancha ko'zga ko'rinmagan kichik xalchilar fursat ato qilgan omad bilan dastlab muqolgan edi. 1973-yili Sayfiddin o'zining kommunist kadri bo'lib ish boshlagan yeri Paxtakli yezisiga qaytib bordi. Xuddi burunqidakla yana Teyipjanni billa og'ach bo'lgan edi. Sayfiddin Salom Paxtakli degan murabba shaklidagi she'ri bilan Paxtakliga qadam qo'yib, Paxtaklini salomlagan bo'lsa, Teyipjan Paxtakli haqida Muhammad degan she'ri bilan ularning zulmatlik koni jamiyatdagi echinishli hayotini, ondan kompartiya kelib shafqat qilib qutqizib olganligini bayon qildi. Shundaqla bu Muhammadda ilgari o'zi yozgan Mavjushi xat degan tarixiy sharmandalikka Mavning yozgan javob xatini ehtirom bilan tilga oldi. Shu muborak xat yetib kelgan minutning o'zida Baxtiyor Paxtakli bag'ri cho'mdi oltin sho'liga. Buningdagi muborak xat degani ana shu Mavning javob xati edi. Shuning bilanla lagerdan qaytib kelishga boshlagan shoirlarimiz partiyaning bu shafqatiga hashqalla yetish yuzasidan sayrablik ketishdi. 30 yildan ortiq vaqtdan beri bu xalqning beshiga zulm, balo-qazo keltirayotgan jallodlarning hech bo'lmaganda o'zlariga qilgan atganlari uchun bo'lsa-mu adovat tutay demay, qorni ko'kislardan chiqirib madiyalar bilan qayta sapga kelishganlar mutlaq ko'p sonliq edi. Nihoyat az bir qismi bu qatimqi falokatlardan keyin dushman ko'z qarshi muqimlashib, keyingi emgaklarda avuningdek halaq rasvoliklarni takror qilishmadi. Bulardan Alloh rozi bo'lsin. Yana bir diqqat qilishga tegishli ish 1974-yili har qaysi joylardan milliy uchquchilikqa o'quvchi elishdek tarixda bo'lib baxmagan va kommunistlardan hech kutgili bo'lmaydigan bir ish yuz berdi. Bunun ajoyib tarafi bularning hammasi kurashchi aeroplan uchquchilari bo'ladi. Natijada butun Sharqiy Turkiston doirasidan 73 nafar o'quvchi elindi. Sabit apandi bilan bir oz savol-javob suhbati qilg'im kelib, gapni shu yerda to'xtatib, oraga kirdim. Nimishga oz bir qismi deysiz? Normalda ijobiy tarafni ko'rib, sonliq qilib deydigan odat bo'lg'ashqa, men shundoq ta'tir tuyulyapamdi ya. Shu. Vaziyatni qasdan ko'ngilli ko'rsatish, pardozlab ko'rsatish aslida pozitivizmchi, umidvorlarning atalmış mizoni bo'lib, bizda bo'lsa bu kommunistlarning yolg'onchiligi, rangvozligidan manbalangan.
Aşı davrlarda yodingizda bo'lsa kerak, Mao Zedong har qanday yerda so'z qilsa, shu jumlalar bilan boshlaydi. Vaziyat kichik yaxshi emas, cho'ng yaxshi, kundan kunga yaxshi bo'lmoqda. Atalmış ümitvarlarning qarashining manbasi mana bu. Odat bo'lgan, qilib qaylangan bir so'z modisi. Ammo dal shu cho'ng yaxshi vaziyatda seriq qo'noqning zag'risimi to'yg'udek emas edi. Xuddi shu paytda menimi zo'r ko'pchilik yaxshi demiding, demoqchisiz, shundaqmi? Ammo amaliyat shu edi. İlgari 50-yillardan qolgan bu apandilarning 95% ana shundaq edi. Hiç özünü bulğumağanlardan faqat 5% zo'rg'i chiqatdi. Madaniyat inqilobinin savoqidan ko'zini ochganlardan yana 31% qitildi yoki yo'q. Madiychilar yana asosiy salmoqda qoldi. Bu ho'shin topganlar keyin nimalarni qildi? Yana hech yozmay turib oldimi? O'tmishdagi xatolarni ozroq bo'lsin remont qilishga tirishdimi? Ko'rayotgansiz, jimli yetib olganlar bor. Ammo ularga bu jimlikmi foyda bermaydi. O'tmishdagi xatoning hisobi bor albatta. Az bir qismi ahamiyatlik emgaklar bilan tuzitish tirishchanlikqa ko'rsatayotgandekmi qiladi. Mao Zedong o'ladiganga oz qolganda Shu Diaoge Tiao uslubida Jingangshenga qayta chiqish mavzuliq bir she'r va Niannu Jiao uslubida qushlarning savol-javobi mavzuliq bir parcha she'rni e'lon qilib edi. Bizninkilardimi ikki mashhur darhol Shu Diaoge Tiao va Niannu Jiao yozdi. Ne kadar chaqqan odamlar. Şuna sizga tavsiya qilyapmanki, bundaq o'tkinchi shamollarga usul o'ynab qolmang. O'ynab qolsangiz sharmanda bo'lasiz. Bu zamonda atvo bo'lishingiz mumkin, biroq avlodlar oldida, tarix oldida sharmanda bo'lasiz. Yodimga Iminov haqidagi anglaganlarim kechib, men mu Sabit apandining hikoyalariga o'zimning ko'rganlaridan bir hikoya qatdim. Iminov dastlabki kurash yig'inlarida inqilobiy ommaning g'azablangan vakillari uningdan "Nimishqa mundaq qilding? Hisob ber" deb ko'ziga kirib olganlarida "Ha, qaysingni deb shundoq qildim" debdi. Va xalqdagi nodonlikqa, do'tlikka gap anglatqili bo'lmaydigan ta'turlikka chidab bo'lolmay, bir barmoqni tishlab uzib etibdikan deb anglagan edi. Keyin uni mas'ul topshirishga universitetda to'xtatib qo'ydi. Bu dal mening universitetda o'qiyotgan chog'larim edi. Har kuni bir saboqdosh Iminovning yeniga berib nazorat qilish kerak edi. Ya'ni u bir sinfda yolg'iz o'tirib masalasini yozib o'tadi. Nazorat qilguvchi uni davomli yozishga zo'rlash bilan yozilib bo'lgan varaqlarni elib ketish kerak edi. Bir kuni menga navbat kelib Iminovning yeniga men keldim. U sinfning o'rta qismidagi bir partada xiyol surib o'tiradi. Aslida men uni do'shkalab, masalani topshir, tez yoz deydiganga kelgan bo'lsam-mu, uni ko'ribla zuvanim tutildi. Uning bir turlik so'ri bor odam ekan. Bo'libmi, uning milliy armiyadagi chig'ida eng jangovar polkga komandir bo'lganligi, bakmi erkak mijozligi haqidagi hikoyalarni ko'p anglagan edim. Uning ustiga aşı kurash yig'inida barmoqini tishlab uzib etganligimi uning jasoratiga bir misol edi. İxtiyorsiz holda shu ish yodimga yetib, bilindirmay qarab edim. Haqiqatanmi uning so'l qo'lining bigiz barmoqining uchidagi bir bo'g'imi yo'q ekan. Bu holda men qandoqmi uningga yoyilik qila olayman? "Ha, bugun siz keldingizmi? Keling, o'tiring" dedi u xuddi meni dasturxonga taklif qilayotgandek do'stona muomalada. Men jur'atsizlik bilan uning yaqinroq o'tirib, "Sizni materialni bitkizgan bo'lsa, tezroq elib kel degandi, yozsangiz bo'ladi" dedim bo'sh ovozda, petinmaslik bilan. "Yozimiz, bitidi bir kuni" dedi u xotirjamlik bilan. "O'tiring, siz qaysi kasbda o'qiysiz? Qancha yil bo'ldi?" U mendan mening ahvolimni so'rashga boshladi. Shundoq qilib, men shu kuni o'zimga topshirilgan vazifani hech ado qila olmasdan ketgandim. Men shu yerdagi chog'da uning qizi tamoq elib kelibdi. Bek chiroyli qiz ekan. Keyin u qiz Sovetga qochib ketgan ekan. Iminov haqidagi bu qisqa detalni marhum adib Mahmudjon Islom so'zlab bergan edi.
Sabitning hikoyasi menga tunuşluq bir davrga kelgachga birdam yerimdam so'qi suhbatdan keyin menmi xo'shlashdim.